Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Avvalambor siz bilan suhbatimiz uzilib qolganligi uchun o'zimiz nomimizdan bo'lgan nuqsonlar sababidan uzr so'raymiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizga tavfiqni bersin. Bizni hammamizni qilayotgan xayrli ishlarimiz inshaalloh bir-birimiz uchun keltirayotgan manfaatlarimiz davomli bo'lishligini va har bir qilayotgan xolis ishimizni ajrini natijasini Allohning huzurida topishligimizni Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Biz sizlar bilan bo'ladigan suhbatlarimizni sog'indik. Inshaalloh mavzularimizni endi imkoniyatimiz darajasida uzluksiz davom ettirishlikka harakat qilamiz. Mavzuimiz oila to'g'risidagi suhbatida, oila mavzusida biz ko'p suhbatlarni qildik. Aynan As'adu zawjayn fil alam deb nomlangan, demak, kitobimiz asosida qilayotgan suhbatimizni inshaalloh kelgan joyidan davom ettiramiz. Kelgan mavzumiz yafi bil va'di deb nomlanadigan mavzu, demak, va'daga vafo qilishlik. Va'daga vafo qilishlik musulmonni asl asosiy sifati, asosiy xususiyati hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'on oyatlarida aynan mana shu narsaga bizga buyuradi. Jumladan Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud." Sadaqallohu alazim. Ey iymon keltirganlar, aqdlaringizga vafo qiling. Aqdga vafo qilishlik musulmonni asosiy sifati hisoblanadi. Biz avvalambor Alloh subhanahu va taologa va'da berdik. Alloh subhanahu va taolo bilan o'rtamizda aqd boylandi. Mana shu aqdga vafo qilishlik bizning sifatimiz. Va shu bilan birgalikda biz o'zaro insonlar bilan, kishilar bilan qiladigan muomalalarimizda, munosabatlarimizga bir-birimizga aqd beramiz. Va shu narsalarga vafo qilishlik mu'minning belgisi, mu'minning sifati. Va payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni hadislaridan biz uchun ma'lum va mashhur narsa shuki, va'dasiga vafo qilmaslik, ahdni buzuvchilik bu munofiqni sifati, munofiqni belgisi hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana bu narsani munofiqni belgisi ekanligini hadisda bizga bayonini keltirdilar. Munofiq bu ichi bilan tashqarisi boshqa-boshqa bo'lgan inson. Ichida islom bo'lmagan, tashqarisida islomni go'yoki zohir qilgan, do'zaxni eng qarida qoladigan inson. Mana shunday munofiqlardan bo'lmaslik uchun biz berayotgan va'damizga vafo qilishimiz kerak. Xosatan mavzu oila mavzusida. Oilada erkak kishi ayoliga ba'zi bir va'dalarni beradi. Masalan, ibtidoda oila qurilayotgan paytda erkak kishi yangi kuyov ayoliga kelinga chiroyli va'dalarni beradi. Seni o'qitaman, senga u narsalarni qilaman, falon narsalarni olib beraman, mana bunday sharoitni beraman, mana bunday imkoniyatni beraman degan va'dani beradi. Va ba'zi bir muddat o'tgandan keyin ko'p ayollar ko'radilarki, erlari bergan va'dalariga xilof amal qilishyapti. Xilof ishni qilishyapti. Siz bunday va'da beruvdingiz, desa ba'zi erkaklar juda ham yengil qarashadi. Endi bergandim, qo'ygandim. Seni olish uchun, uylanish uchun aytib qo'yuvdim-da, to'ydan oldin va'da berilaveradi. To'ydan oldin hamma narsani aytish mumkin, deganga o'xshagan va'dani berib, va'dasini buzayotgan erkaklarni ko'ramiz. Yoki bo'lmasa, oila qurgandan keyin, oila munosabatlarida 1 yil, 2 yil, 5 yil, 10 yil yashaganimizdan keyin ham ayollarimizga va'da beramiz. Falon narsa bo'lsa, falon narsa qilaman. O'g'limizni chiroyli qilib tarbiyalasak, unday qilaman. Farzandimizni to'yini qiladigan bo'lsak, bu ishni qilaman. Falon ishimni bitirib olay, sen bilan falon ishni qilaman degan va'dalarni beradi. Va mana shu va'dasini ba'zi erkaklar buzadi. Ahdiga vafo qilmaydi. Va bu oila munosabatiga zarar yetishiga sababchi bo'ladigan amal hisoblanadi. Har bir ayolki agar eri bergan va'dasiga vafo qilmasa, u ayolning eriga bo'lgan ishonchi qolmaydi. Eriga bo'lgan muhabbati ketadi. Eri u oldida obro'si, uni oldida hurmati, qadri pasayib qoladi. Va bu tabiiyki oilalarimizni buzilishligiga sababchi bo'ladigan narsa. Avvalambor inson va'da berishlikdan oldin o'ylab ko'rsin. Shu va'damda tura olamanmi? Shu va'damni bajara olamanmi degan narsani, savolni o'ziga bersin. Imkoniyat darajasidami va'dasi, va'dani bersin. Va va'dasiga vafo qilsin. Chunki bu musulmonning belgisi, musulmonning sifati, insonni kofirdan ajratadigan, munofiqdan bizni ajratib turadigan belgi hisoblanadi. Va bu
oilani mustahkam qiladi va bu oilani namunali chiroyli oila bo'lishiga sababchi bo'ladi. Ziddi aksi esa oilani buzadi, oilaga talofat yetkazadi. Alloh bizni haqiqiy musulmonlardan bo'lishligimizni bergan ahdimizda, Allohning huzurida, bandalarning oldidagi ahdimizda vafoda bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Alloh haq subhanahu va taolo bizni oilalarimizga tinchlikni, totuvlikni o'zi ato etsin. Hammamiz Allohga muhtojmiz. Bugungi kunni tashvishlarini, mashaqqatlarini Robbimiz bizdan o'zi daf qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.